Erni er qilguvchi ham, qaro er qilguvchi ham biz intilishdan to'xtamaydigan muhtarama ayollardir. Ayollarning yomoni bo'lmaydi. Biz shunchaki ularni tushunmaymiz. Shunday ayollar borki, ular o'zlarini o'zlari ham tushunmasalar kerak. Lekin biz ularni tushunishga qaror qildik va osonroq bo'lishi uchun ularni burjiga qarab o'rganishga va eng yaxshi ayollar qaysi burj ostida tug'ilgan bo'lishlari mumkinligiga e'tibor qaratdik. Buni qarangki, to'plangan ma'lumotlar ayollar orasida tanlanma tarzda o'tkazilgan so'rovnomaga asosan ular haqidagi fikrlar o'z tasdig'ini topdi va buni sizlarning e'tiboringizga havola etishga qaror qildik. Demak, eng yaxshi rafiqa nominatsiyasi bo'yicha quyidagi ketma-ketlikda siz o'zingizni yoki yaqin insoningizni reytingdagi o'rnini bilib oling. Reytingimizning 12-chi o'rnini xonim taxallusi bilan chayon burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Ular chiroyli, ehtirosda ishtahali, uddaburon va ayyor. Chayon xonimlar ularni tanlaganlarga tinchlik berishmaydi. Ularni tindirmaydi. Shunday bo'lsa-da, ularni o'z oldida ko'rishni xohlovchilar ko'plab topilar ekan. Uni xursand qilish sharafdir, lekin bu ham uning murakkab mo'jizasiga moslashish kerakligini anglatadi. Bunday ayollar sirli va ular haqida oldindan aytish juda qiyin. Shuning uchun u bilan ishonchli aloqa o'rnatish uchun ko'p kuch va vaqt talab etiladi. Uning ta'siri ostida erkaklar boylik topish va yo'qotishlar mumkin. Chayonlarning mashhur prinsiplari hukmronlik qilish va boshqarishdir. Psixologlarning fikriga ko'ra, ular aql bovar qilmaydigan darajada jozibali va sehr bilan to'lib toshgan aqlli insonlardir. Shu ularning oilaviy munosabatlari uchun eng yomon narsa bo'ladi. U tanlagan kishisining ichki dunyosini ochib bera oladi. U shaxsiyatining eng yaxshi tomonlarini tarbiyalay oladi. Ammo buning uchun u xarakterni boshqara olish kuchiga ega bo'lishi kerak. Chayon xonimlar turmush o'rtog'idan ko'p narsani talab qilishadi. Biroq juft sifatida unga bog'langan har qanday umidlarni qondira oladi. Jinsiy munosabatlarda ularning o'rni unutilmas onlarni baxsh etadi. Reytingimizning 11-chi o'rnini aktrisa taxallusi bilan baliq burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Baliq burji ostida tug'ilgan ayollarning juftlari ularning sirlari, rejalashtirgan ishlari, bo'sh vaqtlarini o'tkazish yo'llari haqida aniq bir qarashga ega bo'la olishmaydi. Ular faqat o'zlari haqlarida siz bilishingizni xohlashgan ma'lumotlarningina taklif qilishlari mumkin. Baliq burji ostida tug'ilgan ayollar bilan yashash ruhiy qaramlikka o'xshaydi. Chunki ular bilan munosabatlarni tugatmoqchi bo'lganlar ularning tabassumisiz bir kun ham o'tira olishmaganligini ta'kidlashgan. Oilada qulaylik yaratish, farzand tarbiyasi uchun ularning aql zakovati, fidoiyligi va ijodiy yondashuvini ta'riflashga so'z ojiz. Ularning juftlari har qanday sharoitda aktrisa xonimlarning boshiga nima yashiringanligini topishlari kerak bo'ladi. Va shundan keyingina hayotda har qanday qiymatdagi istalgan ishlari bilan shug'ullanaverishlari mumkin. Bu holat amalga oshirilganda dam olish haqida o'ylash mumkin bo'ladi. Lekin baliq burji ayollari uchun himoyachi, usta, suhbatdosh, eng yaxshi do'st bo'lib ularni rag'batlantirishni unutmaslik kerak. Ularni hayratga solish, ularga g'amxo'rlik qilishni unutmaslik lozim. Ularning kayfiyati bilan bog'liq sirlarni qo'lga kiritadigan har bir kishi baliq burjiga mansub ayol bilan baxtli bo'la oladi. Agar uning bu tomonlarga ko'nika olmaydigan inson bo'lsa, u insondan hafsalasi pir bo'ladi va uni tark etishi ham mumkin. Bunday ayolning jufti nikohda qimmatli funksiyani amalga oshirayotganligini tushunishi va bu uning bezaklari ekanligini unutmasligi kerak. Reytingimizning 10-chi o'rnini malika taxallusi bilan arslon burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Bu burj ostida tug'ilgan ayollar haqiqiy malikalar bo'lib, ular o'zlariga e'tibor qaratishni talab qilishadi. U shohona munosabatlarga muhtoj bo'lib, uning e'tiboriga qirol bo'la olsangiz erisha olishingiz mumkin. Lekin arslon burji ayollari kelinchak vazifalarini ham a'lo darajada uddalay olishadi. Boshqa ayollar ularning oldida ip esha olishmaydi. U shuhratparast, lekin tanlagan insonining porlashi uchun tug'ilgan yulduzdir. Bunday ayollar juftining barcha rejalarini bajarishi uchun sababchi ham hisoblanishadi. U arslonlarning qanchalik qiymatga ega bo'lishi ularning juftiga bog'liq. Lekin shuni unutmaslik kerakki, norozilik bu ayolning hafsalasini so'ndiradi. Reytingimizning 9-chi o'rnini jangchi taxallusi bilan o'qotar burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. O'qotar burji ostida tavallud topgan ayollar jangovar ayollardir. Ular yaqin insoni uchun o'tdan ham suvdan ham qo'rqishmaydi. Ular oxirgi soniyagacha o'z juftlari bilan kurashda bo'lishlari mumkin. Oilaviy nizolarda ayollarning o'qotar belgisi ostidagi g'azab ayniqsa kuchli bo'ladi. Psixologlar ular bilan jang qilishni maslahat berishmaydi, chunki keyinchalik judolik janjal bilan ham qutqarib qolinmasligi mumkin. Bu burj ayol vakillarining ozodlikka bo'lgan intilishi bu ularning yorqin xususiyatidir
va tashqi qiziqish ko'pincha sadoqatdan ustun turadi. Bu ayollar erining boyligiga muhtoj emasligini, shunchaki ularni nikoh qaydnomasi bog'lab turgani haqida ochiqchasiga ogohlantirishlari mumkin. Bu kelajakka ishonch sabablariga ko'ra amalga oshirilishi haqiqatdan yiroq emas va birgalikdagi hayotni bu ayollarning istaklari bilan rivojlantirish kerak bo'ladi. Chunki bu burj ostida tug'ilgan ayollar o'zlariga kerakli narsalarni olishsa, munosabatlar albatta yaxshi bo'ladi. Reytingimizning 8-o'rnini o'zi yurar xavf taxallusi bilan egizaklar burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Ular sirli, g'ayritabiiy, hayratlanarli erkaklarning fikrlarini o'qiy oladigan bo'lishadi. Egizaklar qalbning tubiga qaray oladilar. Ular juftining yashirin sirlarini osongina ocha olishlari mumkin. Ular insonni boshqarayotgan kuchlarni, boshqaruvni boshqarayotgan shaxslarning yomon tomonini ko'ra oladilar. Ular o'z qarashlarini o'zgartirmagunlaricha mehribon ayollardir. Egizak ayollar go'zal bo'lishadi. Ular o'zining zukkoligi bilan sizni ajablantira oladi. Lekin bu xonimlarning ikkiyuzlamachilik tabiati haqida ham unutmaslik kerak. Shu bilan birga kimlardir uning bu yashirin tomonini yoqtirishmaydi. Bu ayollar o'zlarini chin dildan baxtli hisoblashadi. Ularning yonidagi erkaklar faqat kuchli shaxslar bo'la olishi mumkin. Reytingimizning 7-o'rnini chaqmoq taxallusi bilan quy burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Ulug'vorlik, o'ziga ishonch, aql va go'zallik har qanday erkakni ularni sevib qolishga majbur qila oladi. Ammo ular bilan yashash juftlariga vulqon ustida turganga o'xshaydi. U kuchli, shuning uchun barcha zaif erkaklar unga mos emas. Unga bir qahramon kerak va bu qahramongina uning bu tabiatini boshqara olishi mumkin. Bu burj ayollari vafodor ayol va bu uchun ular ham shunga yarasha javob kutishadi. Ular bilan nikoh qurilgan ondan er-xotin orasida yashash uchun kurash boshlanadi. Ammo bu kurash ko'p hollarda g'olibsiz kechadi. Bu juftlik bir-biriga ichki salohiyat va ruhning kuchini tarbiyalab boradi. Agar erkak kishi yengilmasligiga ishonchi komil bo'lsagina, quy burji vakillariga uylanishi mumkin. Qaror qabul qilib, keyin afsuslanganlarning ko'plari hozirgi kunda birgalikda yashashmaydi. Reytingimizning 6-o'rnini ko'plab erkaklarning erishishi orzu bo'lgan mushukcha taxallusi bilan tarozi burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Bu yoqimli, mehribon, samimiy, lekin oilaviy hayot uchun so'zlanmagan ayol. Shunday bo'lsa-da, u usta oshpaz. Bunday ayol bilan qandaydir aloqada bo'lgan odamga usiz hayot qorong'u, bo'shliq va yolg'izlikda ko'rinadi. Tarozi burji ayoliga uylanish har tomonlama foydalidir. U muloyim, tadbirchi, ochiq ko'ngil, yumshoq va moslashuvchan. Hech qachon sizni sotmaydi. Har qanday istaklaringizga mehr orqali erisha olishingiz mumkin. U sevgi va romantikani yoqtiradi. Ba'zan u bir oz asabiy ayol bo'lishi ham mumkin. Tarozi burji ayollari o'zining tashqi ko'rinishi bilan muloyimlik, e'tibor va mehrga bo'lgan ehtiyojini ko'rsata oladi. U bilan bo'lgan inson tez orada uning kayfiyatiga tushib qoladi. Ammo chiroyli mushukchani har doim istib turish kerak. Shunda u sizni hech qachon tark etmaydi. Tarozi burji ayollari uzoq muddatli rejalar tuzadi. U bilan juftlari va boshqalarni ilhomlantira oladi. Bunday ayollarning quvonchni ko'rsata olishga moyilligi oila a'zolari o'zlarini yaxshi his qilishlarida yordam beradi. Ammo vaqtni katta qismini ular azob-uqubatlar, yig'ilar bilan o'tkazishlari mumkin. Ushbu xatti-harakatlarning sabablari atrofdagilarning ularga nisbatan qiziqishini yo'qotishlari degan fikr sabab bo'lishi mumkin. Reytingimizning 5-o'rnini donishmand taxallusi bilan Parizod burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Parizod burji ostida tug'ilgan ayollar reytingidagi eng dono ayol hisoblanadi. Bu hali eng yaxshi rafiqa ekanligini anglatmasa-da, u namunali do'st va hamkasbdir. Uning tushunchasi va tashvishlari ba'zan qo'rqinchli bo'lib tuyuladi. Axir u hamma narsani oldindan sezadi. Bundan tashqari, ularning har ikkisi ham bir qarashga ega bo'lishlari kerak. Albatta, bunday ayol nimani qanday ko'rishiga bog'liq. Parizod ayollari hamma narsani, har qanday xatoni kechirishlari mumkin. Chunki ular buni men ta'minlashim kerak edi degan fikrga borib, insonni mukammal emasligini yaxshi bilishadi. Ular issiq taft bera oladi, juftini qo'llab-quvvatlaydi, harakatga yo'naltira oladi. U juftining do'sti, xo'jayini va hakamidir. Shunday bo'lsa-da, u bilan yashaydigan erkak kishiga xotinning yo'q joydan muammo chiqarganida yordamga muhtoj bo'lishi ham mumkin. Keyinchalik u o'zining noto'g'ri harakat qilganini tushunib yetadi va bunday vaqtda jufti undan ranjimasligi kerak. Reytingimizning 4-o'rnini harakatga undovchi taxallusi bilan buzoq burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Bu ayollar doimiy harakat mashinasi. Unda barqarorlik, sobitqadamlik, sadoqat, bolalar uchun taqlid namunasi mujassamlashgan. Shuning uchun bunday xonimlar ko'pincha yengiltak yigitlarga turmushga chiqishadi.
Buzoq ayoli talabchan va u istagan narsani oladi. Uning turmush o'rtog'i kelajakda erishiladigan natijalarga va uy rozg'or kamkustini to'ldirishi haqida qayerga bo'lishdan qat'iy nazar ayolning talablaridan xabardor bo'lib turishi lozim. Bular harakatga undovchi metodlar majburiyining tarkibiy qismlaridir. U juftini harakatga undashi uchun shantaj tanqid qilishi mumkin va bu uning yuzaki usulidir. Unga uylangan erkak muvaffaqiyatli biznesmen yoki yorqin shaxsga aylanishi mumkin. Shuning uchun u reytingni 4-chi o'rinni egalladi. Bu harakatlarni to'g'ri baholay oladigan erkakkina uning bunday iste'dodidan to'g'ri foydalana olishi mumkin. Reytingimizning faxrli 3-chi o'rnini prinsipial xonim taxallusi bilan to'q echkisi burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Bunday ayollar baxt uchun o'z retseptini, shu jumladan o'z ustiga ishlashini belgilab qo'yishgan. Umumiy ma'no, xushyor hisob-kitob va hech qanday illyuziya. U bilan baxtli yashashingiz mumkin. U turmush qurganda his-tuyg'ular soxta takalluflarga aldanib qolmaydi. Uning fikriga ko'ra, oilada uyg'unlikni ta'minlaydigan har bir narsani aniq tartibga sola olish kerak. Uning uchun eri oxirgi o'rinda bo'lmaydi. To'q echkisi ostida tavallud topgan ayollar juftlarni zanjirlab ushlab turishmaydi va uni ideallikka erishishga undab turadi. Shu sababli ular bilan keksalikka qadar tinchlik va baxtga erishish kafolatlanadi. Uning ideallik mezonlari hamma uchun ham tushunarli bo'lmasligi mumkin, lekin uning o'zi tanlaydiganlar buni amalga oshirishlari mumkin. Faqat bu burj ostida tug'ilgan ayol uyni, bolalarni va ishni hayotda osongina birlashtira olishi mumkin va undan hamma minnatdor bo'ladi. Tartib, o'z vaqtida hisob-kitoblar, namunali ayolning mukammalligi va jinsiy hayotdagi ehtirosi unga uylanadigan, uni tanlagan kishiga yana nima kerak bo'lishi mumkin? Reytingimizning namunali 2-chi o'rnini doimiy yosh xonim taxallusi bilan qovg'a burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Erksevar, mehribon ayol namunali rafiqa sifatida keltirilgan, lekin bir vaqtning o'zida u atrofingizda bo'lmasligi ham mumkin. Ularning hech biri juftiga bosim o'tkazmaydi. Shuning uchun qovg'a burji ostida tavallud topgan ayollar eng yaxshi rafiqa ro'yxatidan 2-chi o'rinni egallashdi. Bu ayollarning hayotini to'kis qilish uchun ortiqcha vaqt va kuch sarflashning hojati yo'q. U oshxonada va uyning tozaligini saqlab qolish uchun doim harakatda. E'tiborga loyiq qilingan hamma narsa uni quvontiradi. Qovg'a burji ostida tug'ilgan ayol har bir erkakning orzusi. Uning fe'li vaqtga tobe emas. Hatto katta yoshda ham u maktab o'quvchisi kabi his-tuyg'ularga ega bo'lishi mumkin. Lekin uning fikrida jufti yagona bo'lmasligi ham ehtimoldan xoli emas. Uning hayotida unga intiladiganlarning soni bir nechta bo'lishi mumkin. Bu ayollar kuchli, aqlli, mustaqil va g'oyalari uni bir muncha vaqt tark etsa, u hayratlanarli darajada shirin va fidokorona juft bo'la oladi. Bundan tashqari, u juftini bajarayotgan ishida bezovta qilmaydi va chalg'itmaydi, balki o'zini sevimli mashg'ulotlari bilan band bo'ladi. Uning jufti faqat bitta narsa haqida qayg'urish kerak. Bu ham bo'lsa, zerikarli munosabatlardan qutulish haqida. Agar u bu vazifani bajara olsa, u holda qovg'a burji ayollari ularning hayotini eng yaxshi hamkori bo'lishadi. Reytingimizning 1-chi o'rnini mukammal xotin taxallusi bilan qisqichbaqa burji ostida tug'ilgan ayollar egallashdi. Qisqichbaqa burji ostida tug'ilgan ayollar eng yaxshi rafiqa nominatsiyasiga yaqqol yetakchilikni qo'lga kiritishdi. Bunday ayollarni asabiylashtirish uchun siz ko'p harakat qilishingizga to'g'ri keladi. Nikohda bu ayol eng yaxshi tomondan o'zini ko'rsata oladi. U eng yaxshi uy bekasi, intellektual va chiroyli ayoldir. Bunday ayollar osonlik bilan uyini mukammal holga keltira olishlari mumkin. Bolalarni odobi, juftini yaxshi ovqatlantirish va oilasini baxtli qilish haqida doim qayg'urishadi. Bu ayollarning hayotidagi maqsadi oila va uni bu yo'lda qo'llab-quvvatlaydigan erkaklar hech qachon pushaymon bo'lishmaydi. Ularning har birida iqtisodchi g'amxo'rlik, hissiylik, muloyimlik, jinsiy xayrixohlik, dalda bo'lish, suhbatni qo'llab-quvvatlash qobiliyati, pazandalik, ishonchlilik fazilatlari mavjud. Qisqichbaqa burji ostida tavallud topgan ayollar yolg'onni yoqlashmaydi, chunki ularga turmushda bo'lish yoqadi. U munosabatlarning farovonligi uchun harakat qiladi va hayotining oxirigacha jufti bilan qolishi mumkin. Siz ayolni mehr yoki sovuqqonlik bilan tanlashingiz mumkin, lekin har qanday burjlar shaxsiyatning o'ziga xos xususiyatlarini hisobga olishni unutmaslik muhim ahamiyat kasb etadi.